Kecha poytaxtimizda İpak yo'li durdonasi 14-chi Toshkent xalqaro kinofestivalining yopilish marosimi bo'lib o'tdi. Jarayonlarda ishtirok etgan muxbirimiz tadbir tafsilotlari haqida so'z yuritadi. Marosimning rasmiy qismi boshlangach, O'zbekiston Respublikasi bosh vazirining o'rinbosari Aziz Abduhakimov davlatimiz rahbari tashabbusi asosida o'tkazilgan Toshkent xalqaro kinofestivali tarixga ham jo'shqin va ko'tarinki ruhi bilan kirishini ta'kidladi. Tadbirda xorijdan kelgan faxriy mehmonlar maxsus mukofot bilan taqdirlanishdi. Bir paytlar biz chet ellarga borganda O'zbekistondanmiz deganimizda tanishmas edi. Bizni ham mana shu davlatimiz taniqli bo'lsa, mana shu filmlarimiz dunyoda mana chiroyli bir festivallarda qatnashsa deb niyatlar qilgandik. Shu niyatlarimiz amalga oshyapti. Demak, bu festival millatlarni birlashtiradi, madaniyat, ma'rifatga xizmat qiladi. Festival loyihalaridan biri Kino 5 kunda tanlovi g'oliblari e'lon qilindi. Birinchi o'rin o'zbekistonlik Timur Murodov boshchiligidagi ijodiy guruh Kasseta qisqa metrajli filmi uchun 15 ming AQSh dollari pul mukofoti. Ikkinchi o'rin qirg'izistonlik Nariman Taktakulova va uning ijodiy jamoasi Tuproq qisqa metrajli filmi uchun 10 ming AQSh dollar pul mukofoti. Uchinchi o'rin esa kanadalik Feliks Kalmensen va uning ijodiy jamoasi Quyosh uchun qo'shiq filmi uchun 7 ming AQSh dollari pul mukofoti bilan taqdirlanishdi. Bu sharoitda nima qilinyapti? Chet el kinoijodkorlari bilan bir fikr almashiz, ya'ni qaysidir ma'noda tajriba almashiz. Bu faqat o'zbek kinosiga katta plus bo'lsa bo'ladiki, hech qachon bir katta minus bo'lmaydi. Bir so'z bilan aytganda, ushbu kecha tantanali va muhtasham tarzda tashkil qilindi. Ipak yo'li durdonasi 14-chi Toshkent xalqaro kinofestivali yurtimiz bo'ylab 6 kun mobaynida turli tadbirlar, ijodiy uchrashuvlar va kinofilmlar namoyishini taqdim etdi. Shuningdek, xorij davlatlari bilan hamkorlikda loyihalar yaratish bo'yicha 20 ga yaqin memorandumlar imzolandi. Yaqin kunlarda esa filmlarni tasvirga olish ishlari boshlanadi. Faringiz Karayeva, Maftuna Saydullayeva, Hudud informatsion dasturi uchun.